Spark sorgan yurtdoshlarimiz uchun marhamat do'stlar. 2011-yil ishlab chiqarilgan Ukrainadagi Spark avtomobili 2011 koreyskiy motor deydi. Mana ko'rib turibsizlar, Toshkent motor emas, koreyskiy motor. Bu mashinani o'z zavodsko germetiklarini ko'rishingiz mumkin bu yoqda. Gazlar unat qo'yilgan ekan mana gazlar, akkumulyatorlari. Texnik holat qanaqa aka buni? Chotki. Qor gupillar yog'ibdimi? Hamma uyga javob berasiz o'zingiz. Men ham ko'rib yoqsa pul sanashadi. Bir qator salonlarni boshqasini ko'rsatib qo'yamiz. Kraskasini toza deb aytib o'tyapti egalari. Qanchalik nima ishqibozlari kelasizlar, yaqindan ko'rib tekshirib olasizlar. Ishlaydimi pultlari? Hamma yo'q ishlaydi. Medikar pultlari ishlaydi ekan, baloni yangi ekan. Yaqin orada balon qo'yaman demaydi olgan odam. Salon ko'rinishlari, gaz balon temir deb aytib o'tyapti egalari. Mana poligi bor, chexollari bor, dvaynoy barlari bu yoqda. Mana. Xo'p, probegi qancha bo'ldi aka? Probeg qancha bo'ldi? Probeg 94. 94 ming bo'ldi probeg. Xo'p. 94 ming 2011 ga ozmasmi aka? Kim anaqami, dehqonchilikmi yo tirikchilik? Dehqonchilik. Orqasini ochingchi aka. 65 talik temirmi, metani? Açılma. Endi açılma. Xo'p, mana 65 talik temir ekan gaz baloni, temir 65 talik. Xo'p, tagida nimalar bor? Zapaslari joydami? Zapaskalar joyida. Temir metan. Narxi 5.5 kami bor. Narx shtirsan agarlar, to'g'ri 5 ga imkoniyati bormi? Bor. Kelishaverasiz. Bor 5 ga. Yo bo'lmasa bir 3.5 ming puli borlarga. Yo'q, ajnani yo'q. Shuroga yo'q. Yo'q, ajnani. Faqat naqqa. Naqqa. Ma'lumot uchun nomingiz? 97. 97 kodi bilan. Xo'p, 256. 256. 56. 37 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumot. Do'stlar, navorot qilinganda minaman deganlar uchun marhamat. Choko rangdagi Spark navorot qilib, birmuncha o'zgartirishlar kiritilgan ekan. Bulardan mana baloni, do'stlar, mana e'tibor berasizlar. Xo'p, katta razmerli balon o'rnatib qo'yilgan. 195 ga 55, 15 razmerli mana bunaqa mashinadan 4 santimetr chiqib turibdi. Mana ko'rib turibsizlar, sezilarli darajada chiqib turibdi. Xo'p, mashinaning kraskasi toza ekan, cho'q ko'rangda, toza deb aytib o'tyapti. Yili 2019. Yuqorida shaxlari, balonlari. Xo'p, nimalari, nima deydi? Tonirovka qilingan ekan, tonirovka qilingan. Hozir so'raymiz, ruxsati bormi tonirovkaga? Linoyma e'tibor berasizlar, linoyma poliga chexollarni yaxshisidan taqilgan barlari. Barlari, rullari mana almashtirilgan. Chevrolet deyman mana do'stlar, Mercedes nima deydi? Mercedes rullar qo'yilgan mana. Mercedes rullar qo'yilgan. Xo'p, значит, ishlayapti. Knopka nimalari? Knopkalar ustanovka qilgan, boshqa bo'lgan ishlab turibdi. Korobka, mexanika, Pioneer magnitofon qo'yilgan mana Pioneer magnitofonlari Pioneer. Xo'p, mana video registrator qo'yilgan mana 800 ming so'mlik video registrator qo'yib qo'yilgan. Deflektorlari mana, deflektorlar almashtirilgan. Xo'p. Xo'p. Degandan probegi qancha oldi aka? 26 ming. 2019 26 ming yurgan ekan. Xo'p. Orqasiga ham e'tibor berasizlar. Orqalariga ham birmuncha o'zgartirishlar kiritilgan. Xo'p, gazi yo'q ekan, benzinda ekan. Benzinda. Xullas, bu unamayapti. Polik tashlab qo'yilgan. Zapas balondan kiritilgan joyda mashina shunga qilingan ekan do'stlar. Shunga qilingan bo'lmi yo faqat orqasimi? Yo, to'la, tomlariga. To'la tomlarigacha shunga qilingan. Mana e'tibor berasizlar. Xo'p. Tomigacha shunga qilingan deb aytib o'tishyapti. Ishqibozlari mashinadan ma'qul kelsa kelib ko'rib tekshirib olvarsa, mana 1.5 litrlik motori, ABS tormoz sistemasi, rul gidravlikasi, bu yerda akkumulyatorlari. Xullas 19-yilgi mashina texnik holati yaxshi, kam ko'si yo'q deb aytib o'tishyapti. Bu nimasi aka bu?
Tanirovkani ruxsatnomasi bu. 1 yillik ruxsati bor. 1 yillik. Qancha qoldi yana? 9 oy bor yana muddati. Narxi necha bo'ladi bu mashinaning aka? 8000. 8000 kami bor-da endi albatta, to'g'rimi? Naqshtir sanaganlarga. Necha pul bir yopishtirib bo'lishini ayting-chi. Kelishadi, aka. Bir xil yerda so'raydi-da, necha pulga berarki? Yo, bozor necha pul beryapti? Necha pulga bermadingiz? 7400 pul ishdi. 7400 ga bermadingiz. Qanchaga o'qam? Bicha-bicha qo'shganlarga beraman. Nomingiz? 155 55 55. Kodi bilan ayting. 94. 94 kodi bilan? 155 55 56 raqamlariga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Ko'rganlar uchun marhamat do'stlar, oq rangdagi 2014-yil ishlab chiqarilgan Spark 2014-yil 3-chi pozitsiyani ko'rinishiga keltirilgan 3 qilingan deb aytib o'tyapti egalari. Kraskasi do'stlar, mana shu joyda, mana shu eshikda kraskasi bor ekan. Qolgan joylari toza deb aytib o'tyapti endi. Chiqmozlari kelib ko'r, tekshirib olasan endi daskanamizga. Bizga aytilayotgan joylar shu yer. Ruchnoy oyna ko'targuchi mashina o'zi aslida birinchi pozitsiya 3 qilingan ekan tashqarisi. Xo'p. Nikella yopishtirib qo'ygan deflektorlariga nimasi zavodskiy ko'chik bo'lib polik tashlab qo'ygan, Xo'p. Polik tashlagan. Xo'p. Polik tashlagan. Ko'ramiz gazlari bormi yo'qmi. Xo'p, gazi bor ekan mana. Gazlar o'rnatib qo'yilgan metan. Bu zavodga germetlar ko'rishingiz mumkin. Motorlari mana 2014. Probegini qancha dedingiz aka? 100 ming yurgan. Kamkos yo'q, minishga tayyor. Tayyor. Temirmi metani? Temir. Toza bolonlari bor oyog'ida. Narxi? 5.5. 5.5 ming kami bor. Og'zini kesirib. Naq pul shtir sanaganlarga. 5 ta. Yo, 5 ming deb bermadi, qatta beradi. 5 ga bermadi, qo'shganlarga berasiz xudo xolasa. Ma'lumot uchun nomingiz? 256. Kodi bilan ayting. 91 kodi bilan 356. 88. 88 80 raqamlariga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Sparkda do'stlar, 2011-yil ishlab chiqarilgani, oq rangdagisi, kraskasi bitta orqa krillani karnizida ozginagina petnosi bor deb aytib o'tyapti. Qolgan joylari toza radnoy ekan. Motorlarini ko'rsatib qo'yamiz mana. Koreyskiy motor deydimi, kichkina motor deydimi, o'shunaqa ekan. Gazlari bor ekan. O zavodskiy germetiklarini ko'ryapsizlar, konditsionerlari, bu yoqlar akkumulyator. Texnik holat qanaqa aka buni? Yaxshi, kamkosi yo'q. 113 ming yurdi deyapsiz. Ayol kishi mingan ekan, 113 ming mingan ekan, nima deydi yurgan ekan. Shoxlari bor ekan, avtomat korobka ekan mashina. Xo'p. Linoleum polik chexollarini ko'ryapsiz, mana haqiqatan ayol kishi minganga o'xshayapti. Chexollari ham qizil, probegini aytib 113 mingligini avtomat korobkasi mana. Avtomat korobka 2011 ga 113 ming to'g'risi, dizcha ozroq probeg. Metani temiri aka. U mana metallari 65 talik temir ekan. Yangi qo'yildi. Yangi yaqinda qo'yildi. Benzin yurgan aslida deb aytib o'tyapti egalari. Yaqin orada qo'yibdi. Endi ishbozlari kelib ko'rib, tekshirib, mashinani minib, yo'qsa pul berasizlar. Narxini necha pul deyapsiz aka? 5.5 ming kami bor. Kami bor. 5 ta naq pulga atrofda bo'ladimi? To'g'ri. 5100. 5100 ga berib yuborasiz naqd pul sanaganlarga. Ma'lumot uchun nomingiz? 91. 91 kodi bilan 351. 351 1554. 1554 raqamlariga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Balonlari ham qanaqa o'rtacha ekan-a? Ja, yangi emas, eski emas, o'rta holatda ekan.
Spark'da dostlar avtomat korobkasını kıdırıp yürüyenler için merhamet 2017 yılı işlep çıkarırken Ukrayna'daki nemanide avtomat korobka bu degani 4-chi pozitsiya deydimi shunaqa xo'p albi sofkalarga nikerlar yopishtirib qo'yilgan mana diska balonda diska balonlari 15 razmerli diska balonda kraskasi ikkita kirgilasida kraskasi bo'lgan qolgan joylari toza radnoy deb aytib o'tyapti egalari xo'p mana salon ko'rinishlari elektronika va bunaqa polik tashlab qo'yilgan chexollari mana kovja aralash material chexollari xo'p rullari mana Chevrolet mana bunaqa multimediali rullar o'rnatib qo'yilgan. Multimediali rullar o'rnatilgan. Mana aytib o'tilgandek, avtomat korobkada barlari bo'ldi. Avtomat korobka. Da mana 800 ming so'mlik qimmat video registratordan o'rnatib qo'yilgan old orqa kameralari bor. Old orqa kameralari bor. Xo'p. Mana deflektorlariga ham e'tibor berasizlar. Deflektorlari ham o'sha o'zgartirilgan. Probegi qancha aka buni? 84 ming 2017 yil 84 ming probegida. Orqalariga o'zgartirish kiritilgan, ko'ryapsizlar? Orqalariga o'zgartirish kiritilgan. Mashina benzinda ekan, gaz o'rnatilmagan ekan. Zapas balon dam kiratkiruvchi nimalari joyida. Suvlari butun aka, kampiyosi yo'q. Nimalari ham, stov faralari ham almashtirilgan ekan-a? Nech pul 97 dollarmi? Ha. Shu 97 dollarli mana bunaqa stov faralar qo'yib, almashtirib qo'yilgan. Motorni ko'rsatib qo'yamiz. 7-chi mashina. Xo'p, mana motorda boshqada rasxod yo'q deb aytib o'tyapti. Avtomatik tormoz sistemasi, konditsioneri bo'lishi tabiiy chunki pozitsiya to'r bo'ladi. Yaxshi texnik holat yaxshi ekan, ko'si yo'q deb aytib o'tyapti egalari. Endi narxini bilamiz uni endi. Narxi necha bo'lar ekan endi buni? Narxi 7000 kamini qilib berasiz. Bozor necha pul berdi yo, necha pulga qo'ssa beraverasiz ichki bozorga? 6.5 qilishdi. 6.5 ga bermaysiz, qo'shganlarga beraverasiz. Beraveramiz. Ma'lumot uchun nomingiz? 93 kodi bilan 916 0025 raqamlari telefon qilasizlar batafsil ma'lumot. Sparkda do'stlar 2018 yil ishlab chiqarilgan, kraskasi toza deyilayotgani 48 ming emasmi? 48 ming yurgan toza ekan. Pozitsiya qanaqa? Ikkinchi pozitsiya. O, o'rnatib qo'yilganmi shoxlar, nima deydi? Shoq qo'yilgan. Qolgan joy radnoy. Kampiyosi yo'q, texnik holati yaxshi. Shu do'stlar, hozir mashinani tezda bir qator aylantirib, ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qilamiz. Kraskasini toza deb aytib o'tyapti egalari, ichki bozlari bir qator tekshirib olasizlar kelib. Xo'p. To'g'risi aylanib o'tishga yo'li nima ekan? Benzinda ekan do'stlar, gaz o'rnatilmadi. Gaz o'rnatilmagan, zapas balon boshqalari joyida, suvlari butun endi 2018 yilgi mashina kraskasi toza bo'lgandan keyin suvlari butun bo'ladi. Salon ko'rinishlari. Linoy ham yo'q, poliga ham yo'q, xolochlar o'zi jihozlab oladi. Chexol ham yo'q. Probegini aytdik 48 millik mexanik korobkasi. Texnik holati yaxshi, minishga tayyor deb aytib o'tyapti egalari. Minishga tayyor deb aytib o'tyapti. Xo'p, oldin ochinchi aka. Xo'p, mana 1.5 litrli motorlari benzinda ekan-a? Benzinda. Kampiyosi yo'q, minishga tayyor-a? Xo'p. ABS tormoz sistemasi, konditsionerlari, 1.5 litrli motori, akkumulyator, xullas, texnik holati yaxshiligini aytdik. Yili ham 18, unaqa eski emas. Narxi necha pul endi aka buni? 6800 kamini qilib berasiz hozirgida. Bozor necha pul berdi yo, necha pulga qo'ssa beraverasiz ichki bozorlariga? 6.5 ga qilishdi. Yo, beraverasizmi 6.5? 6.5 ga qo'shganlarga beraverasiz. Ma'lumot uchun nomingiz? 97 kodi bilan 217 22-29 raqamlariga telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni olasizlar. Imkon qadar realni olish niyatidagilar kunduzda telefon qilasizlar.
2013-yil ishlab chiqarilgani, haligacha benzinda harakatlangani, oxirangda ikkita detalda kraskasi bor ekan. Krilada va kapotda ozroq qismida kraskasi bor ekan. 6-chi motorini. Xo'p. Mana shu krila bilan shu nimada ozroq kraskasi bor ekan. 2013. Probegi 175 000 yurgan. Xo'p. Mana o'sha 1.5 litrli motori, gidravlik rullari, zavodsko germetiklari, tandem kurak akkumulyatorlari yangi ekan, almashtirilgan. Ichiga o'tmagan, mana shu yerdami kraskasi? Ha, mana shu yerda. Mana shu yerda ko'rdinglar, mana shu yerda kraskasi ekan, ichiga o'tmagan, o'tyapti gidari mana. Mana shu joyda. Xo'p, baloni zavodsko balon degani, zavodsko balonda. Nima buni hali katta balonda yurib, buni atskayatib qo'yib qo'ydingizmi? Osha do'stlar, 14 razmerli balonda yurgan i bozorga atskayatib o'sha zavodsko baloni taqib qo'yilgan. Salon ko'rinishi, xo'p, elektronik oyna ko'tarishlari, poliga chekhola bor. Probegini aytdik, 175 000 dedingizmi? 74. 174 000 km yurgan. Xo'p, nima menda ya, kraska absujd bo'lganmi? Yo'q, absujd bo'lmagan, uni polirovka de. Polirovka qilingan mashina. Xo'p. Beparvozat odamlar qipti, mana ularga ham kraskalar sachrab qopdi. Men ham Sparkimni qildirganman, bir paytda 2018-yil qildirganman, shu hafta ishlagan, shunda ham yo'g'iga. Xo'p, zapas baloni yo'q ekan. Zapas baloni uyda turibdi. Uydan olib berasiz. Kelishilgandan keyin olib berasiz. Albatta. Nomri bu Toshkent viloyati nomri ekan. Qana bo'ladi dokumenti? Dokumenti, generalni oforma qilmasi bo'ladi, imkoniyati bor. Narxi necha pul? 5.5 ming kami bor. 5.5 ming kami bor. Na, shtir sanaganlarga hech pul berib emas. 5.300. 3.5 ming puli borlargacha. 3.000 puli borga bank qilib berib yuboraman. 3.000 puli borga bank imkoniyati bor. Imkoniyati bor. Ma'lumot uchun nomingiz? 99. 99 kodi bilan 514 0077 raqamlariga telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni olasizlar. Nisbatan arzonrog'ini qidirganlar uchun marhamat. 2013-yil ishlab chiqarilgan kraskasi oq rangda, mana shu kapotni yarmida kraskasi bor ekan. Qolgan joylari toza, rodnoy deb aytib o'tilyapti. Bu ham mana diska balonlarda, diska 14 razmerli diska balon, yaxshi holatda ekan. Rezina balonlari shohlar qo'yib qo'yilgan. Mashina ikkinchi pozitsiya mexanik korobkada. Xo'p, elektronik oyna ko'tarishlari, linoleum poliga bor, chekholi bor. Probegi 128 000 yuribdi, 128 000. Mana o'sha mexanik korobkasi, gazlar o'rnatib qo'yilgan ekan, barlari bor. Chekhollar yaxshi sastiyanida. Xo'p. Kapotlari o'rnatib, hech o'rniga olib borib ekan. 1.5 litrli motori, tormoz sistemasi. Bozorga bunaqa maxsus tayyorlanmagan mashina do'stlar. Bir xil yillarga o'xshab motorlarni yuvib tozalab, nima deydi, maxsus tayyorlashmagan. Shunday men turgan holatdan olib chiqilgan mashina ekan. 2013. Orqa o'rindiqlari. O'sha aytilgandek metallari bor va o'sha 65 tali temir metani temir balonda ekan. Texnik holati yaxshi maka buni. Adovlari jam, texnik holati yaxshi, rasmiy yo'q. Generalning imkoniyati bor dokumentda. Narxi? Narxi 5600. 5600 kami bor. Nech pulga bermadingiz yo'q, nech pul qo'ssa berib yuborasiz? Buni 5300 qilishdi. 5300 ga bermadingiz. Qo'shganlarga berib yuborasiz. Ozmos qo'ssa berib yuborasiz. Ma'lumot uchun nomingiz? 93 kodi bilan 916 0025 raqamlariga telefon qilasizlar. Aytilmagan qolgan ma'lumotlarni olasizlar.